теперь запомни. Ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Ucha bolalari, o'g'irlik, bezorlik, qayta modaga aylangan sedaya noch va piyola qo'shiqlari. Bularning barchasi bir so'z bilan aytganda yigit so'zi asfaltdagi qon serialdir. Bugun sizlarga ushbu serial haqida siz bilmagan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ushbu serial premyerasi 2023-yil 9-noyabrda bo'lib o'tdi va juda tez ommalashdi. Serial 1980-yillarda Qozonda mavjud bo'lgan o'smirlardan iborat bezor guruhlar haqida hikoya qiladi. Ushbu hodisa tarixga Qozon hodisasi sifatida kirgan. O'sha paytdagi ko'cha to'dalarining to'qnashuvlari esa asfalt urushlari deb nomlangan. Ushbu serial Qozon jurnalisti Robert Gareyevning Yigit so'zi hujjatli romaniga asoslangan. Uning asari 1970-2010-yillardagi jinoyatchilik avj olgan Tatariston haqida. O'sha vaqtda muallifning o'zi ham Qozondagi Nizi yoshlar guruhining a'zosi bo'lgan desak ishonasizmi? Aslida muallif asardagi Andrey Vasilyev timsolida o'zini tasvirlagan. Dastlab serialni Qozonda va Chelnada suratga olish rejalashtirilgan edi, chunki aynan Tatariston poytaxtida yigit so'zi harakatlari sodir bo'lgan. Ammo suratga olish ishlari Yaroslavlga ko'chiriladi. Hatto Moskvada sodir bo'lgan sahnalar ham u yerda bo'lib o'tadi. MDH davlatlari esa tez fursatda yoshlarning ko'nglidan joy olgan ushbu serial o'smirlar orasida jinoyatchilikning yana avj olishidan qo'rqishmoqda. Ushbu serialning ikkinchi fasli qachon chiqishi esa noma'lum. Xo'sh, siz ham ushbu serialni tomosha qildingizmi? Sizga aynan qaysi obraz yoqdi?